ixtilof chiqaradigan masalalarni, odamlarni boshini garan qiladigan masalalarni ko'tarilganda darrov urush kerak ekan ozlariga. Hujjat dalil bilan qaytarish kerak ekan, rad qilish kerak ekan. Ana shunda tinchar ekan bular. Bo'lmasa hali bittasi bitta masalani ko'taradi, hali bittasi bir yerdan bir narsani eshitib, shuni ko'tarib, men yangilik topdim, bu hanafiylar chatoq ekan deyishaveradi. Lekin qat'iyan aytamizki, hanafiylarni har bir gapiga hujjat dalil bor. Buni yaxshi bilsin. Farz namozdan keyin qo'lni ochib duo qilish bid'at degan ma'noda gapirgandingiz. Shundan beri unday duo qilmayman, lekin dadamga tushuntira olmayapman. Dadam hamma shunday qiladi, jamoat namozlaridan keyin hamma duo qiladi-ku, deyaptilar. Shuni tushuntirib bersangiz, qaysi holatlarda bid'at, qaysi holatlarda sunnat bo'ladi? Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulullah va ba'd. Qo'lni ko'tarish masalasida eng yaxshi javob Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qilganmi shunday degan savol. Mana shuni talash tortishdi, mana qilib qo'yaylik hammasini. Mayli, mumkinmi, mumkin emas degan gapni qo'ying mana qida. Bu ishni Rasululloh qilganmilar? Hami yoki Rasululloh qilmaganmilar deb boshlaymizmi? O'sha gapda o'zi Rasululloh qilmagan bilan degan gapimizdan o'zi qilinmagan, qilmagani chiqib qolmaydimi o'zi? Mana shu duo qilganda qo'l ko'tarish bid'at. Bu ham bor. Internetga yozyapti, duo qilganda qo'l ko'tarish bid'at ekan. Bunga nima deb javob qilamiz? Aytdim, o'sha namozdan keyingi duolar degan nimasiga o'sha odamingga aytgan qarasin. Demanaki bir bittami ikkita hadisni men o'zim payg'ambar alayhisolatu vasallam har duo qilganlarda qo'llarini ko'tarib yuzlariga surtadilar degan hadisni qo'yib qo'ydim. Mana shunaqa. Mana shunaqa. Bugungi gapirgan mavzuimizni davomi bo'lib ketdi endi bu ham. Mana shu duo haqida gapiradigan bo'lsalar shu, agar ahli ilmlar kitoblarni o'qib tushunadigan odamlar bo'lsa, doktor Vahba Zuhayrini Al-Fiqhul Islomiy va Adillatuhu degan kitobi bor. Shu kitobda hozir men aytgandek qilib tartib bilan keltirgan ulamolarni kimlar aytganlarini hammasining nomlari turibdi. Hadislar bor, dalillar bor, hammasi bor. Hech bundan shubha qilmanglar. Boshqalar u bu desa gapiga kirmanglar.